Assalomu alaykum, hurmatli abituriyentlar va kanalimiz obunachilari. Bugun biz sizlar bilan birgalikda navbatdagi adabiyot darslarimizga davom etamiz. Bugungi mavzuyimiz she'riyatda mavzun solgan Nodira mavzusida bo'ladi. Demak, darsimizni boshlaymiz. O'zbek adabiyotidagi shoiralarimizdan biri, o'z o'rniga ega bo'lgan shoiralarimizdan biri hisoblanadigan Nodira haqida bugungi mavzumizni olib boramiz. Aynan 8-sinf adabiyot darsligi bo'yicha. Nodira bizda Qo'qonda tavallud topgan shoira hisoblanadi va uning otasi bizda Rahmonqul ota hisoblanadi. Rahmonqul otalik uni otasi, onasining ismi esa Oyisha deb keltiriladi. Rahmonqul otalik o'zini qizi farzandini, ya'ni Nodirani o'sha paytdagi Qo'qonning amiri hisoblangan Olimxonning ukasi Umarxonga nikohlab beradi. Umarxon va Nodira o'zlarining hayot yo'llarini olib borishadi va ikkalalari ham ijob insonlari bo'lganliklari uchun ana shu davrda, aynan Amir Umarxonning davrida Qo'qon adabiy muhiti gullab yashnaydi. Aynan Amir Umarxonning o'zi ham bizda Amiri taxallusi bilan ijod qilgan ijodkorlarimizdan biri hisoblanadi. Nodira va Amirining ijodlari aynan Qo'qon adabiy muhitiga juda katta ta'sir qilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bizda Nodiraning ijodi boshqa bir ijodkorlardan aynan ajralib turadi. Chunki uni ijodi bilamizki, o'sha g'azallarda o'zal go'zal mashruqalar kuylanadi. Go'zal qizlarni ta'rifi keltiriladi. Lekin endi Nodira ana shunday usulda kuylay olmaydi, chunki uning o'zi mashruqa, o'zi yor, sevimli yor bo'ladi. Endi u o'zidan o'zi, ya'ni erkak qahramonlar, ya'ni Amir Umarxonni kuylashi, Amir Umarxonni vositasi ko'rsatib, aslida esa Allohga bo'lgan muhabbatini ifodalashi ko'rsatiladi. Demak, bizda Nodirani ijodini boshqalarning ijodidan farqi, endi u boshqalar kabi xushro'y bir qizni ta'riflay olmaydi. U xushro'y bir yorni ta'rifladi, ya'ni erkak kishilarni, erkaklarni ta'riflab keltiriladi. Va bundan tashqari, ikkinchisi g'azal janrida bizda an'anaga aylangan o'sha boyatganimizdek oshiq uni kuylash kerak bo'ladi. Endi u o'sha o'zi oshiq bo'lib yorini kuyladi va uni yori bizda Amir Umarxonni o'zi hisoblanadi va endi mana shuni erkak kishi kuylanganligi uchun ham u uzun kipriklarini, o'sha yosumandan qora bo'lgan sochlarini, ignadan o'sha xipcha bo'lgan bellarni endi u kuyla olmaydi. Endi u o'sha lirik qahramon o'zi bo'lib, oshiq bo'lib yorini kuyladi. Va bundan tashqari bizda umumiy keltiriladi va mashuqani, mashuq yordamida, mashuq ta'sirida u Allohga bo'lgan muhabbatini kuyladigan ijodkor hisoblanadi. Demak, mana shu 3ta farq Nodirani boshqa bir mumtoz adabiyot vakillaridan ajratib turuvchi farq hisoblanadi. Keyingi ma'lumotlarimizga o'tadigan bo'lsak, keyingi ma'lumotlarda bizda Nodirani qalamiga mansub bo'lgan jilva ko'rsatdi, chu ul sarvi Dilaro bog' aroq. Fug'on kim gardishi davron ayirdi shoh suvorimdin. Kelsanga shah jahon mamlakati jahon fido. Na gul sarf ayla na jikri bahor et tarzida boshlanuvchi g'azallari juda ham mashhur hisoblanadi va mana shu g'azalda aytganimizdek boyga 3ta sifat kuylangan, erkak kishilar kuylangan va mana shu yor mashuq vositasida Allohga bo'lgan muhabbati ko'rsatib o'tiladi. Biz Nodirani qalamiga mansub bo'lgan yana bir ijod namunalarimizdan biri bu muashshar hisoblanadi, ya'ni musammat janrida yozilgan muashshari, ya'ni o'nlikdan iborat bo'lib firoqnoma deb nomlanadi va mana shu musammatlarimiz, ya'ni ikki terilgan marjonlarimiz har doim ham 10 misradan iborat bo'lavermaydi. Bizda musammatlarimiz turli xil misralardan iborat bo'lishi mumkin. Musammatlarimiz bizda 3 misradan 10 misragacha bo'lishi mumkin va mana shu har bittasi bizda turli xil nomlar bilan ataladi. Agar musammatimiz bizda 3ta misradan iborat bo'ladigan bo'lsa, bu bizda har bitta bandi musallas deb ataladi. Agar 4lik bo'ladigan bo'lsa murabba, 5lik muhammas, 6 musaddas, 7 musabba, 8 musammat, 9 mustasna yoki tasni tarzda qisqartirib atalish ham mumkin. 10 muashshar yoki mashru tarzda ham bizda ataladi. Va mana shu muashshar yoki mashruda yozilgan 10ta banddan iborat bo'lgan ijod namunamiz bu firoqnoma hisoblanadi. Demak, bu Nodirani qalamiga mansub bo'lgan ijod namunasi. Keyingi ma'lumotlarimizga o'tamiz. Bizda Nodira o'zi turli xil taxalluslarni qo'llab ijod qilganligi barchamizga ma'lum. Uni o'zi asl ismi Mohliroyim hisoblanadi. Nodira, Komila, Maknuna tarzda u ijod qilgan taxalluslardan foydalanib ijod qilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Forsa devoniga aynan Maknuna taxallusi bilan ijod qiladi va devoni Maknuna tarzidagi forsa she'rlarini devon tarzida tuzadi. Devonni o'ziga xos bizda xususiyati bor. Devon bo'lish uchun har bir
bitta o'sha arab alifbosidagi barcha harflar bilan tugaydigan g'azallarga namuna bo'lish kerak. Ya'ni o'sha devon tuzmoqchi bo'lgan ijodkorning arab alifbosidagi har bitta harf bilan tugaydigan she'rlari, asarlari mavjud bo'lish kerak. Ana shundagina devonga tartib beriladi. Va bizda forschada devoni maknunani hosil qilinganligi bu Nodiraning zullisonaylik ijodini aynan ko'rsatib beradi. Ya'ni fors tilida ham uning salohiyati juda ham katta bo'lganligini ko'rsatib turuvchi devon hisoblanadi. Nodiraning qalamiga mansub bo'lgan g'azallar bilan tanishib chiqamiz va mana shu g'azallardan biri bizda eshit radifli g'azalimiz hisoblanadi. Ey Salovatun Sarvari dodim eshit tarzidagi boshlanuvchi ushbu g'azalimiz bizda eshit radifi hisoblanadi va har bitta misrasida yodim, shodim, shamshodim, ozodim tarzidagi so'zlar qofiya tarzida olinadi. Ushbu g'azalimiz bizda Ramal bahrida yozilgan 7 baytdan iborat bo'lgan g'azallarimizdan biri hisoblanadi. Va har bitta baytning oxirida eshit, eshit, eshit so'zlari radif sifatida kelganligini va har bitta qofiyada d ravi vazifasini bajarganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha oshiqqa to'g'ridan to'g'ri murojaat bilan boshlanadi. Ya'ni ey Salovatun Sarvari, ya'ni podshohlarning podshohi, dardimni eshit deb boshlanadi birinchi baytni o'zida va bundan tashqari ey sarvi ozodim, ya'ni sarf daraxtidek tik qomatligim yoki ey sarvi nozim, ya'ni o'zini mag'rur tutadigan qomatligim yoki ey parizodim, ya'ni parilar avlodidan bo'lganim tarzidagi undalmalari bilan boshlanadi. Ya'ni eshit radifli g'azalda bizda 4 undalma qatnashgan va bularning har bittasi to'g'ridan to'g'ri yorga murojaat. Yor vositasida esa Allohga bo'lgan muhabbatni ifoda etish uchun yozilgan undalmalar hisoblanadi. Ya'ni ey Salovatun Sarvari, ey sarvi ozodim, sarvi nozim, ey parizodim tarzidagi undalmalar aynan mana shu eshit radifli g'azalida keladi. Oqibat radifli g'azali beriladi. Oqibat radifli g'azalida o'sha aytgan edik oldingi darslarimizda har bitta baytda oqibat so'zi takrorlanganligi uchun ham bu radif deyiladi. Va mana shu oqibat radifli g'azalimiz 9 baytdan iborat bo'lgan Aruzning Ramal bahrida yozilgan g'azallarimizdan biri hisoblanadi. Va mana shu g'azalimizda aynan talmihning, ya'ni o'sha tarixda bo'lgan voqealarni aynan eslatib o'tish san'atidan foydalaniladi. Talmih, ya'ni shayx sanon talmihi foydalanadi. Ya'ni adabiyotda shayx sanon obrazi mavjud bo'lgan Nodira uni o'zini ijodiga olib kirgan. Bu talmih she'riy san'ati hisoblanadi. Ya'ni adabiyotda mavjud bo'lgan asarlarni, o'sha namunalarni aynan o'zini asarida keltirish bu bizda talmih san'ati hisoblanadi. Va ba'zan ko'rishimiz mumkin, o'sha payg'ambarlarni Yoqub payg'ambar, Yusuf payg'ambar, Sulaymon payg'ambar tarzi ishlatilishi bu talmih she'riy san'atini hosil qiladi. Vasil uyi bunyod kim buzdi hijron oqibat. Seli g'amidan bu imorat bo'ldi vayron oqibat deb boshlanuvchi ushbu bayt bilan boshlanuvchi g'azalimizda talmih she'riy san'atidan tashqari biz ko'rishimiz mumkin tazodni namunalarini. Vayron bo'ldi, obod bo'ldi tarzidagi so'zlarni har bittasini tazod she'riy san'atini ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bizda talmih she'riy san'atidan shayx sanon obrazidan foydalangan dedik. Shayx sanon obrazi bizda Alisher Navoiyning Lison ut-Tayr asarida va bundan tashqari Fariddin Attorning Mantiq ut-Tayr asarlarida ham uchraydi. Bilamizki, Mantiq ut-Tayrning asarida ta'sirida Lison ut-Tayr asari yozilgan va mana shu har ikkalasida ham shayx sanon obrazi ishlatiladi. Savol, shayx sanonni o'zi kim? Shayx sanon bizda o'zi shayx deyiladi, ya'ni shayx bo'ladi, musulmon inson bo'ladi, lekin u xristian Tarso qiziga oshiq bo'lib qoladi. Va mana shu inson bizda adabiyotimizdagi shayx sanon obrazini hosil qiladi, ya'ni Tarso qiziga oshiq bo'lib qolgan shayx tarzida ishlatiladi. Va bundan tashqari Sulaymon payg'ambar ham ushbu aynan oqibat radifli g'azalida bizda talmih sifatida ishlatiladi. Keyingi g'azalimizga o'tamiz. Bizda etiket radifli g'azali hisoblanadi. Etiket radifli g'azali berilgan bizda maktab darsligida va mana shu etiket radifli g'azali bizda Aruzning Hajaz bahrida yozilgan namuna hisoblanadi va bu ham 9 baytdan iborat. O'zi an'anaviy baytlar 7 baytdan, g'azalamiz 7 baytdan iborat bo'ladi. 7 lik eng an'anaviy hisoblanadi. Lekin Nodirada biz aynan 9 lik ko'rishimiz Nodirani salohiyatini ham qaysidir ma'noda belgilab berishi mumkin desak bo'ladi. Va ushbu g'azalimizda ham bizda aynan undalmalardan foydalaniladi. Ey ashq tarzidagi kel tarzi birinchi baytimiz ham undalmadan boshlanadi. Ya'ni Nodira o'zining yoriga to'g'ridan to'g'ri murojaat qilganligini biz mana shu g'azalida ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Demak, hurmatli abituriyentlar, biz sizlar bilan birgalikda Nodirani qalamiga mansub bo'lgan eshit, oqibat
etib ket tarzdagi radifli g'azallarni ko'rib chiqdik va mana shu radifli g'azallarimizni ma'lum bir nazariy ma'lumotlarga ahamiyat berishimiz kerak bo'ladi. Talmih she'riy san'at haqida gaplashdik. Talmih she'riy san'ati ya'ni adabiyotda mavjud bo'lgan shaxslarni, obrazlarni, voqealarni boshqa bir o'zini she'riga ko'chirish bu talmih bo'ladi. Talmih qaysi ma'noda chaqmoq chaqishi desa ham bo'ladi. Chaqmoq chaqishi ham deyiladi. Chaqmoq chaqib bir o'sha tarixda bo'lgan voqealarni eslatib o'tib ketadi. Bu talmih hisoblanadi. Payg'ambarlarning ismini ishlatish yoki o'sha mashhur bo'lgan insonlarni obrazlarini ishlatish bu talmihni hosil qiladi. Keyingisi bizda irsoli masal hisoblanadi. Irsoli masalda biz ko'rgan edik, o'sha lutfiga xos lutf bilan yozilgan oyoqinga tushar har lahza gisu g'azalida biz irsoli masalni ko'rgandik. Chunki har bitta baytida har bittasi maqol keltirilgan edi. Maqolni, masalni keltirilishi bu irsoli masalni hosil qiladi va bu bizda ko'rishimiz mumkinki Yusuf Xos Hojibning Qutadig' bilik asarida, Ahmad Yuknakining Hibbatul Haqoyiq asarlarida ham mana shu irsoli masal she'ri san'atining mavjudligi va bundan tashqari 18. asrda Gulxanning Zarbul Masal asari ham aynan mana shu she'ri san'at yordamida yozilganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingisi esa bizda tajniz. Tajniz she'ri san'ati bizda tuyuq janrini hosil qilishini biz tuyuq haqidagi nazariy darsimizda, ya'ni lutfiy mavzusida ko'rsatib o'tib ketgan edik. Ya'ni baytlarda, bandlar, har bitta misramizda jinsdosh, shakldosh bo'lgan so'zlardan foydalanishimiz bizda tajniz she'riy san'atini hosil qiladi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bizda mana shu 3 she'riy san'at haqida tanishib chiqdik. Keyingi darslarimizda esa bundan ham ko'proq she'riy san'atlar bilan sizlar bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Demak, hurmatli abituriyentlar, bugun biz sizlar bilan birgalikda nazariy ma'lumot sifatida talmih, irsoli masal, tajniz she'riy san'atlari haqida gaplashdik. Endi siz mana shu nazariy ma'lumotlar haqida ma'lumotlaringiz mustahkamlanishini xohlasangiz g'azalni o'qib, mana shu uchalasidan birini topishga harakat qilsangiz, yanada ma'lumotlaringiz mustahkamlanadi. Endi keyingi mavzumizga o'tamiz. Bizda 6 sinf adabiyotida ham tanishgan edik. Bizda G'ofur G'ulom mavzu. Bilamizki, G'ofur G'ulom bizda akademik unvonigacha ko'tarilgan ijodkorlarimizdan biri hisoblanadi. G'ofur G'ulomning o'zbek adabiyotidagi o'rni juda ham beqiyos, chunki bilamizki, Muqimining ijodi tiklanishida ham aynan G'ofur G'ulom bosh-qosh bo'lganligi, G'ofur G'ulom nomidagi ijod saroyi borligini, o'sha G'ofur G'ulom nomidagi nashriyotlar borligini ham bizni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Lekin ushbu ijodkorning hayoti juda ham qiyin kechadi. U aynan Birinchi jahon urushi davrida tavallud topadi. Bolaligi aynan ana shu urush davriga to'g'ri keladi. Ikkinchi jahon urushida esa o'zini farzandini o'sha yo'qotadi. Ikkinchi jahon urushida o'zini farzandi urushga ketib, ana shu urushdan qaytib kelmaydi. Biz 6 sinf darsligida ushbu ma'lumotlar haqida tanishgandik. O'g'li Jorohonga bag'ishlab yozgan sog'inish she'rini biz aynan hozir 8 sinf adabiyot da o'qib chiqamiz. Bizlarga sizlar bilan o'sha 8 sinf adabiyotida ayrim asarlaridan namunalar keltirilgan, G'ofur G'ulomning qalamiga mansub bo'lgan she'rlardan namuna keltiriladi. Sen yetim emassan, kuzatish, sog'inish, men yahudi, bizning ham ko'chada bayram bo'lajak va oltin medal tarzidagi she'rlari ham mavjud. Ushbu she'rlaridan tashqari Sharqdan kelayotirman deb nomlanuvchi she'rida u oltin medal bilan ham mukofotlanadi. Bugun biz sizlar bilan birgalikda G'ofur G'ulomning qalamiga mansub bo'lgan 3 she'r bilan tanishamiz. Birinchi she'rimiz bizda sog'inish she'ri hisoblanadi, ya'ni frontga ketgan o'g'lini qaytib kelmagan, o'g'il qaytib kelmagan ota tilidan yozilgan she'r hisoblanadi. Bilamizki, o'zbek onasi epizodi har bitta ijodkorni ijodida bor. Ya'ni o'sha o'g'li urushdan qaytib kelmagan onalarni qay ahvolda bo'lishi ko'pchilik ijodkorlar tomonidan tasvirlangan. Lekin aynan o'zbek otasini tasvirlash, ya'ni aynan o'zbek otasi bo'lish G'ofur G'ulomning ijodiga xos. G'ofur G'ulomga o'zbek otasi tasviri ifodasi ham beriladi. Bilamizki, o'sha o'g'lini urushdan kelishini kutgan otani tasvirlab bergan she'rimiz bizni sog'inish she'ri hisoblanadi. Zo'r karvon yo'llarida yetim botadik. Intizor ko'zlarda halqa-halqa yosh. Eng kichik zarradan Yupitergacha o'zing murabbiysan, xabar ber quyosh baytlari bilan boshlanuvchi ushbu she'rimiz hisoblanadi va mana shu she'rda o'g'lini kuzatgan ota aynan qaysi paytda hoki anjir tugab, qovun g'arq pishgan paytda o'g'lini baxtli tongotar chog'lardan birida kuzatganligini mana shu she'rda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni anjir tugab, qovun g'arq pishgan paytda o'g'li urushga ketadi va mana shunda otasi uni baxtli kunlaridan biri hisoblanadi. O'sha farzandi yonida bo'lgan baxtli kunlardan biri deb tasvirlaydi va bundan tashqari tong otar chog'i ota sog'inishidan bedilni o'qishi, ya'ni tunlari bilan bedor bo'lib farzandini hijronida uxlamaydi.
qolmay uxlolmasdan bedilni o'qishi aynan keltiradi va bundan tashqari o'sha hasharchi qiz uning sevimli yaxshi ko'rgan qizi ekanligini va bundan tashqari o'zi yasab ketgan savatlarda agar o'g'li qaytib keladigan bo'lsa aynan o'sha payt qaytib keladigan bo'lsa shaftolilar uzib olib chiqishini aytadi. Ya'ni demak G'ofur G'ulomning o'g'li Jo'raxonni savat yasaganliklarini biz mana shu she'rda ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Lekin afsuslar bo'lsinki Jo'raxon urushdan qaytib kelmaydi. O'zbek otasi sifatida gavdalangan ijodkorimiz bizda G'ofur G'ulom hisoblanadi. Keyingi she'rimiz bizda Vaqt she'ri hisoblanadi. Vaqt bilamizki o'sha juda ham qimmatli bo'lgan boyliklarimizdan biri hisoblanadi va mana shu boyliklarni bizda G'ofur G'ulom o'zining Vaqt she'rida keltirib o'tadi. G'ofur G'ulom o'zining Vaqt she'rida g'uncha ochilguncha o'tgan fursatni kapalak umriga qiyos etgulik. Ba'zida bir nafas olgulik muddat ming yulduz so'nishi uchun yetgulik deb boshlanadi birinchi bandi. Bunda ko'rib turibmizki, o'sha bir nafasimizda ham bir qancha yulduzlar so'nishi mumkinligini biz mana shu aynan Vaqt she'rida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va vaqtni o'lchamoq uchun esa G'ofur G'ulomni tadbili bilan aytadigan bo'lsak, bir onni bahosini o'lchamoq uchun oltindan tarozi olmosdan tosh bo'ladigan bo'lsa ham kam ekanligi bizga aynan mana shu Vaqt she'rida aytiladi. Ya'ni o'sha bitta bir onni o'lchash uchun bizga tarozimiz oltindan, toshlari unga qo'yiladigan toshlar olmosdan bo'lsa ham kam ekanligi aynan mana shu she'rda aytiladi. Va mana shu she'rda iblisning g'arazi hisoblangan, ya'ni sog'inish she'rida aynan shunaqa ta'riflanadi. Iblisning g'arazi hisoblangan urush haqida ham aynan aytib ketadi, chunki ko'ryapmizki, G'ofur G'ulomning hayotida urush juda katta ta'sirga ega. Rexstag ustiga g'alaba tug'un, qadashga otilgan jangchining o'qi yalt etgan umrla barqaror qildi basharning muqaddas oliy huquqini. Ya'ni o'sha Rexstag bilamizki, Germaniyaning o'sha tashkiloti hisoblanadi. Mana shunda g'alaba tig'ini qo'yish uchun ham bir qancha bittagina o'sha g'alaba tig'ini qo'yish uchun ketgan vaqtga qanchalab insonlar, millionlab insonlarning umriga zomin bo'lganligini mana shu she'rda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu she'rning barcha biladigan bandi hisoblangan shoh bandi deyishimiz ham mumkin qaysi ma'noda. Aziz asrimizning aziz onlari, aziz odamlardan so'raydi qadrin, fursat g'animatli shoh satr ila bezamoq chog'idir umr daftarin tarzidagi bandlari ham mavjud bo'ladi. Va bundan tashqari shuhrat qozonmoq uchun gesratik diana ma'butini buzish shart emas. Shunchaki bitta daraxt ekadigan bo'lsak ham biz mashhur bo'lishimizni aynan mana shu she'rda ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi she'rimiz esa bizda bilib qo'yki seni vatan kutadi she'ri hisoblanadi va mana shunda mard o'g'lon bo'lib ulg'ayish, mard o'g'lon bo'lishdan tashqari u barcha fanlarni, barcha ilmlarni mustahkam egallashi aynan mana shu she'rda keltirib o'tiladi. Sen bu kun sinfda shod yurak bilan sinov navbatini kutib turasan. Alo mamlakatning alo farzandi, bilib qo'yki seni vatan kutadi deb boshlanadi ushbu she'rimiz va ushbu she'rda o'g'lonlarni ilm fanni ham va o'sha mardlikni ham teng darajada egallashlari aynan mana shu she'rda bilib qo'yki seni vatan kutadi she'rida keltiriladi. Demak, hurmatli abituriyentlar, bugun biz sizlar bilan birgalikda 8-sinf adabiyotidagi navbatdagi mavzularimiz Nodira va G'ofur G'ulom mavzularidagi nazariy va ularning ijodlari haqida tanishib chiqdik. Nazariy ma'lumotlar va ijodlari haqidagi ma'lumotlar daftarlaringizga yozib olishingizni va maktab darsliklaridan to'liq holatda o'qib chiqishingizni sizga tavsiya qilamiz. Va ana shundagina sizni bilimlaringiz yanada mustahkamlanadi. Zero takrorlash orqali bilimlaringizni mustahkamlashingiz ancha oson bo'ladi. Ushbu darsliklarni do'stlaringiz bilan ham ulashing va ularga ham ona tili adabiyot fanlarini onlayn tarzda oson o'rganishlariga o'z hissangizni qo'shing. Hayat salomat bo'ling.